السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عز عرب المخلص مخلص لاره. بقول ديالوجومز بدر وأحمد أرتسدقي ديالوج. السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا أخي بو ميني أكام. هذا ديجان بو كرستش ديجان. يعني بو دي بكرسات كان هذا أخي دي كان مز أكا دي كان يعني مين أكا بو مين أكا هو مدرس هو أختج هو دي كان مز قل هو الله أحد دي كان بار هو دي كان هو دي كان مدرس أختج دي كان دي بانك تان استر يابتا السلام عليكم وعليكم السلام بو معنى أكا هو أختج دي يابتا معنى هذا أخي بو أكا هو مدرس هو أختج أهلا وسهلا xuddi velkomga o'xshagan xush kelibsiz ahlan va sahlan xush kelibsiz degani haza sodiqi bu mani do'stim huva muhandisun haza sodiq degani do'st degani haza sodiqi bu mani do'stim huva muhandisun u injener ahlan va sahlan xush kelibsiz deyapti ma'a salamati degani salomatlik bilan birga ya'ni xayr degan ma'noda ishlatiladi ma'a salamati salomatlik bilan birga bu darslikni nimasi tushunchamiz ana to'rt kishi bu yerda ana ishtirok etyapti to'rt kishi bir birlarini tanishtiryapti bu mani akam bu mani do'stim akam o'qituvchi do'stim muhandis injener deb turib xush kelibsiz xush kelibsiz deb ko'chada ko'rib qolganda bir birlarini tanishtirishlik uchun ishlatiladigan dialog bugungi ana endi bu narsani qaytadan bir o'qib chiqamiz assalomu alaykum va alaykum assalom hop haza axi bu mani akam huva mudarrisun u o'qituvchi ahlan va sahlan xush kelibsiz ahlan va sahlan xush kelibsiz demak haza sodiqi bu mani do'stim huva muhandisun u injener ahlan va sahlan xush kelibsiz ma assalomati xayr ma assalomati xayr ana endi shu narsani ayol kishilarda qanday bo'ladi xo'p assalomu alaykum va alaykum assalom bularda ham salomlashishlik bir xil bo'ladi hazihi uxti ana e'tibor bersak o'g'il bolalarda haza edi bu yerga kelib endi qiz bolalarda hazihi bo'ladi chunki arab tilida mujki jenski rod bor ya'ni muzakkar muannas deydi hazihi uxti bu mani opam uxti deganimiz opa degani bu mani opam hiya tabibatun u shifokor bu mani opam u shifokor ahlan va sahlan xush kelibsiz ahlan va sahlan xush kelibsiz hazihi sodiqati bu mani dugonam hazihi sodiqati bu mani dugonam sodiqi bo'lsa do'stim edi sodiqati bo'ladigan bo'lsa bu mani dugonam hiya tolibatun u talaba qiz hiya tolibatun u talaba qiz ahlan va sahlan xush kelibsiz degani ahlan va sahlan bu termini o'zgarmaydi ma'assalamati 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 demak xayr xayr degani assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh tushunmagan joylaringiz bo'lsa kommentlarda yozinglar u narsaga xudo xohlasa sizlarga ajoyib qilib tushuntiramiz yana xudo xohlasa demak yana qaytadan o'qib beraman assalomu alaykum va alaykum assalom هذه أختي بو من أبام هي طبيبة وشفاكار أهلا وسهلا خش كلبسز هذه صديقتي بو من دقانام هي طالبة وطلبة قز أهلا وسهلا خش كلبسز مع السلامة مع السلامة خير خير ديجان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته